Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Birodarimiz savol beribdilar. Inson odam o'ldirsa, Alloh uni kechiradimi? Agar o'ldirishiga biron sabab bo'lib, uni sizga ozor bergani sababi bilan o'ldirgan bo'lsa-chi, mana shuni hukmi qanday deb so'rabdilar. Musulmonni joni boshqa musulmon uchun harom qilingan. Musulmonni nohaq o'ldirishlik, qasddan nohaq o'ldirishlik bu eng katta gunoh kabiralardan, Allohning huzurida eng buyuk jinoyatlardan hisoblanadi. Alloh taolo Niso surasining 93-oyatida bayon qilib aytdiki: "Va man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha va ghadiballohu alayhi va la'anahu va a'adda lahu azaban azima." Kimki mu'minni qasddan o'ldiradigan bo'lsa, uning jazosi jahannamdir. Unda abadiy qoladi va Alloh unga g'azab qildi va Alloh uni la'natladi va uning uchun buyuk azob tayyorlab qo'ydi deb aytadi. Qaranglar, bu yerda Alloh taolo bir necha azobni aytib, mu'minni qasddan o'ldirganni joyi jahannamda bo'lishligi, unda abadiy qolishligi, Allohning g'azabiga duchor bo'lishligi, Allohning la'natiga duchor bo'lishligi va Alloh taolo unga buyuk azob tayyorlab qo'yganligini Alloh taolo bitta oyatda musulmonni nohaq o'ldirgan, qasddan o'ldirgan insonga mana bu jazolarni bizga bayon qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih hadisda aytdilarki: "La zavalu dunya ahwanu alallohi min qatli mu'minin bighayri haqq." Allohning huzurida butun dunyoni yo'q bo'lib ketishligi mo'min kishini nohaq o'ldirishlikdan ko'ra oson, yengilroq deb aytadi. Shuning uchun nohaq musulmonni qonini to'kishlik bu eng katta gunoh kabiralardan. Lekin endi o'ldirib qo'ygan bo'lsa tavbasini qabul qiladimi desa, ha, Alloh taolo tavbalarni qabul qilguvchi, mag'firat qiluvchi, rahimli zot. Agar inson chin dildan shu qilgan ishiga nadomat qilib, achinib, shu ishni qilganligiga bekor qildim deb, chin dildan tavba qilib, bu ishga boshqa qaytmayman deb chin dildan tavba qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo tavbasini qabul qiladi. Lekin mana bu musulmonning haqqini endi o'sha musulmonning qarindoshlariga, valilariga borib, buni diyasini to'lashligi yoki shariatga o'zini topshirishligi kerak bo'ladi. Ammo Allohning huzuridagi gunohim kechiriladimi desa, inson chin dildan Allohga tavba qiladigan bo'lsa, Alloh barcha gunohlarini kechirishlik haqida Qur'onda aytib, "Innalloha yaghfiru-zunuba jami'a." Alloh taolo barcha gunohlarni kechiradi dedi. Shuning uchun inson tavba qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo gunohlarni kechiradi. Endi birodarimiz aytgan so'zi esa o'ldirishiga biron sabab bo'lgan bo'lsa-chi yoki qahri g'azab agar achchig'i chiqib o'ldirib qo'ygan bo'lsa-chi degan so'ziga esa shariatimizda agar o'ldirishlikka sabab bo'lgan bo'lsa, har bir inson o'z-o'zidan kelib chiqib borib hech kimni o'ldirmaydi. Balki mana bu o'ldirishlikka haqlimi yoki haqli emasligini bizga bilib beradigan qozilarimiz bor. Agar bir musulmon o'ldirilishlikka, bir inson o'ldirilishlikka haqli bo'lgan bo'lsa, shar'iy mahkamaga borib, qozi buni o'ldirishlikka hukmini chiqarib, so'ng buni jallod o'ldiradi. Har bir inson o'z oshimchalik bilan boshqa insonni o'ldirishlikka haqli bo'ldi deb borib o'ldirib qo'yishligi joiz emas shariatda. Agarchi u o'ldirishlikka haqli bo'lgan bo'lsa ham, biz o'zimizdan kelib chiqib uni o'ldirib qo'yishligimiz joiz emas. Lekin bu inson o'zi haqiqatda o'ldirishlikka loyiqmi, loyiq emasligini har bir inson o'zidan kelib chiqib baho bermaydi. Shuning uchun bir inson o'ldirishlikka loyiq edi, men uni o'ldirib qo'ydim deyishlik bobini ochib qo'yadigan bo'lsak, har bir inson o'zini xohlagan insonini o'ldirib yuradida, so'ng esa bu o'ldirishlikka haqli edi deb o'ziga o'zi qozi bo'lib qoladi. Shuning uchun shariatda bir inson o'ldirishlikka haqli bo'lsa, shar'iy qoziga borib dalil isbotlar bilan olib kelinadi. So'ng qozi haqiqatda o'ldirishlik kerak bo'lgan bo'lsa o'ldiradi. O'ldirishlik kerak bo'lmasa o'ldirmaydi. Ammo har bir inson o'zini men g'azabim keldi yoki buni o'ldirishlikka sabab bo'ldi deb borib o'ldirib qo'yishligi shar'an joiz emas. Agar bu o'ldirishlikka haqli bo'lgan bo'lsa ham, bu o'ldirishligi bilan shar'iy jazoga tortiladi. Ammo endi bu o'ldirilgan inson kofir bo'lsa, Allohning dushmani bo'lib, musulmonlarga qarshi jang qilayotgan bir jihodiy maydonda yoki musulmonlarga qarshi urushayotgan bir insonni din uchun, Allohning buyrug'i bo'lganligi uchun o'ldiriladigan bo'lsa, bu boshqa masala. Ammo bir insonni, musulmon kishini nohaq o'ldirishlik bu Allohning g'azabiga duchor bo'ladigan amal, vallohu a'lam.